Assalomu alaykum, hurmatli o'qituvchilarimiz. Barchangizni 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan tabriklayman. Avvalambor bizga bergan bilimlaringiz, sabr va mehnatingiz uchun kattakon rahmat aytmoqchiman. Kelgusida ishlaringizga omad tilayman. Bizga o'xshagan yoshlarga bilim berishdan charchamang. Assalomu alaykum. Men Abdullayev Azamat Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetining xalqaro iqtisodiy munosabatlar fakulteti 1-kurs talabasiman. Shu darajaga erishishimda menga katta mehnat singan o'qituvchilarimni 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan chin qalbim bilan tabriklayman. Biz uchun ketgan mehnatingizga o'z rahmatimni aytib qolaman. Assalomu alaykum. Maktabimizning hamma o'qituvchilarini 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan tabriklayman. Bizlar shunaqa darajaga yetishimizga sababchi bo'lganlaringiz uchun katta rahmat. Ilohim bunday bayramlarning ko'pini ko'rib o'tishliklaringiz nasib bo'lsin. Assalomu alaykum hammaga. Maktabimizdagi barcha o'qituvchi va murabbiylarni kelayotgan bayram bilan tabriklayman. Kelgusidagi ishlaringizga rivoj, omad tilayman. Shu kungacha bizlarga bergan bilimlaringiz uchun, mehnatlaringiz uchun kattakon rahmat. Assalomu alaykum aziz ustozlar. Sizlarni 1-oktyabr, ya'ni ustozlar va murabbiylar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bizga bergan bilimlaringiz va tarbiyangiz uchun chin dildan rahmat aytaman. Sizga uzoq umr va sihat salomatlik tilab qolaman.